Yaxshi emasmidi? Voydod, voydod. Yo'q. Abris. Voydod, voydod. Oh. Xotinboz. Nima bo'ldi? Voydod, Tinchlikmi? voydod. Ha? Ukajon. Tinchlikmidi so'rayapman sendan, nega dod solasan? Ya, Ha, ko'chada orttirgan bolangizga rahmingiz kelyaptimi? Ha? e tovumni yegan xotin, har gapni gapiraverasanmi? Bola bo'lmasa qayerdan kelib qoldi? Sizdan so'rayapman, qayerdan kelib qoldi bola? Osmondan tushdi xotin. Ha? Osmondan tushdi. Bilaman qayerdan tushganini. Ha, мальчик. Иди сюда. E baqirma, e bolani qo'rqitib yuborasan. Ha, bo'pti. Мальчик, иди сюда. Qo'rqma. Kelaver. Мальчик, где твоя мама? А? Маруся где?